Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, videoga bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum. Ko'pchilik telefon qilyapti, yozyapti, xavotir olyapti. Men har bittasiga javob bera olmayman. Endi vaziyat haqida menimcha yetarli ma'lumotlar bor. O'sha kuni Sabrina bilan ko'rishdik, onasi bilan ko'rishdik. Shok ma'lumotlar ham oldik. Va hozirgacha ko'p ma'lumotlar chiqyapti. Kim nima, qanaqa nima bo'lgan. Ular bilan qonuniy gaplashamiz albatta. Lekin hozir bu narsani o'rni emas. Hozir Sabrina Turkiyaga ketgan. Ertaga klinikalar, 2-3 klinika bilan ko'rishadi. Obsedovание qiladi, o'ziga yoqqan klinikada operatsiya qiladi. Bu haqda ma'lumot yetkazib turishadi. Hozircha shu. Hammaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana biz hozir где-то 30 minutdan keyin chiqamiz samolyotga. Biz Turkiyaga uchib ketyapmiz. Hozir sizlarga yig'ilgan pullarni ko'rsataman. Mana bu birinchi shot yig'ilgan pul. Hozir ikkinchi shotni ko'rsataman. Mana bu kartamiz. Все видно. Bu oyimnikiga yig'ilgani, chunki blok bo'lib qoldi-yu, oyim kartalardan qo'yib turdik-da. Hozir Kapital banknikini hozir ko'rsataman. Mana bu vizasi, oyimning vizasi bu. Общий yig'ilgan summani sizlarga ko'rsataman hozir, hisob-kitob qilib aytamiz istoriyada. Meni ilohim duo qilinglar, tuzalib keting, yaxshi bo'lib keting, nasib, yurib keting, eng muhimi hammaga rahmat kattakon, pul yig'ib berganlaringiz uchun. Jasmina opaga ham rahmat kattakon. Ular men uchun turibdilar. Ularga rahmat xalqim. Jasminajon sizga alohida rahmat. Siz bo'lmaganingizga bu ko'tarilmasdi. Juda katta yordam qildingiz. Pul yig'ishga aynan siz katta yordam berdingiz. Pul yig'ishga sizni nimangizni qilsangiz katta bo'ldi. Rahmat, opajon.